Assalomu alaykum. Miyomada bachlarni qon ketish. Hayz vaqtida normada 60 ml qonli ajralma kelishi bu norma hisoblanadi. Agarda bu miqdor 80 ml sutkasiga oshadigan bo'lsa, bu holat menorragiya deb ataladi. Hayz vaqtida va hayz sikli oralig'ida qonli ajralmalarning kelishi esa menometrorragiya deb nomlanadi. Bachadondan faqatgina siklar oralig'ida qon kelishi metrorragiya deb nomlanadi. Ko'pchilik hollarda miyoma va boshqa o'sma kasalliklarini belgisi sifatida yuzaga kelishi mumkin. Hayz sikli vaqtida qon ketishi jadalligining va uning davomiyligini kuchayishi giperpoliaminuriya deb nomlanadi va bu ko'p qon ketishi sababli anemiya va boshqa asoratlar kelishi mumkin. O'zingizni ehtiyot qiling.